rtv telekanali muxlislari sizlar bilan yana bir bor diydorlashib turganimizdan mamnunmiz shu diydor hammamizga muborak bo'lsin azizlar bugungi dasturimiz davomida biz taliya xalavadan sohada qanday qilib muvaffaqiyatlarga erishish sirlaridan boxabar bo'lamiz biz bilan qoling siz bilan art tv telekanali <tik> taliya assalomu alaykum xush kelibsiz dasturimizga assalomu alaykum nodira opa yaxshimisiz yaxshi rahmat o'ziz yaxshimi rahmt talya mening tanishlarim orasida o'z yo'lini topolmayotganlar talaygina oliy ma'lumotli mm -hmm. aqlli xushli yigit qizlar ammo yo'llarini topisha olmayapti siz mana shu yigit qizlarimizga qanday maslahatlar bera olasiz bunaqa savollar bo'yicha menga juda ko'p murojaat qilishadi Uh, bugungi kunda uh, insonlar oliy ma'lumotli institutlarni tugatib bir kasbni tanlab hayotda o'z yo'lini tanlab o'z yo'li bo'yicha ketib bir vaqta uni yo'li unga qiziq bo'lmay qoladi va u boshqa yo'lni qidirishni istaydi boshqa yo'nalishga qarab ketadi ancha bir vaqt o'tgandan keyin ular hayotda o'z o'rnini topa olmagandan keyin manga murojaat qilishadi man boshida mana bu soha bo'yicha o'qidim undan keyin mana bu soha bo'yicha o'qidim undan keyin bu soha bo'yicha o'qidim hozirgi kunda shuncha sohalarda o'qib turib ham o'zim umuman boshqa sohada ishlayapman lekin mana bugungi kunda o'sha sohada ham ko'nglim to'lmayapti menga murojaat qilishadi taliya iltimos menga nima maslahat bera olasiz qaysi sohada men rivojlana olaman aytmoqchimanki hayotda juda katta arboblar juda katta insonlar bitta sohani qiziqadigan sohani tanlashadida oxirigacha o'sha sohada qolishadi menga savol berganlar ko'pincha shu narsani mendan so'rashadi nega bir xil insonlar bitta sohani tanlab o'sha sohada oxirigacha qolishadi masalan versachi armaniy koko shanel koka shanel to'ppa to'g'ri bular boshidan o'sha bitta sohani tanlab oxirigacha bitta sohada qolgan insonlar hisoblanadi hattoki buyuk olimlar ham boshidan qiziqish bilan uyg'onib ketib buyuk matematiklar keyin katta matematiklar bo'lib ulg'ayishadi buni sababi inson o'zini qiziqqan narsasiga ishonchi va o'sha qiziqqan narsasi bo'yicha ulg'ayadi qachonki insonda ulg'ayish to'xtasa qiziqish so'nadi bu dunyoda har bir inson ulg'ayish uchun keladi o'sish ulg'ayish to'xtagan zahoti qiziqish so'nadi mazmun qolmaydi ma'no qolmaydi yaqin kunlarning birida mening bir o'quvchim menga murojaat qildi taliya ustoz man hayotda o'z o'rnimni topolmayapman men hozir sizga tushuntiraman boshida televideniyada ishlaganman undan keyin pedagogikani tugatdim pedagog bo'lib maktabda dars berdim undan keyin psixologiyaga qiziqdim psixolog bo'lib rivojlanishni boshladim hozirgi kunda yana maktabga pedagog bo'lib qaytyapman lekin psixologiyani juda ham yaxshi ko'raman siz menga nima maslahat berasiz qaysi yo'lni tanlay qaytib televideniyaga boraymi chunki yaxshi ko'raman bu yo'lni maktabda o'quvchilarga dars beraymi buni ham yaxshi ko'raman yoki bo'lmasam psixologiyada yo'nalishi bo'yicha ketayinmi Men bu qizga javob bera olmayman nega javob bera olmasligimning sababi bu qiz o'zini hayotini yechimini men tanlashimni istayapti Men qachongacha bu qizga hayot yechimini tanlab bera olaman bu qiz nafaqat o'sib ulg'ayishni istamayapti hattoki uni hayotida boshqa inson javob berishini so'rayapti tushunyapsizmi hmm. ya'ni ertaga agar novoda man bergan maslahatda ulg'ayishni istamasa hayotda o'z qiziqishini topa olmasa bundan keyin nima bo'ladi bu yo'nalish meniki emas edi degan fikr tug'iladi ya'ni inson ajoyib ulg'ayishga erinadi o'sishga erinadi lekin birov uni hayotini hal qilishga ruxsat beradi qanday etib man bu o'quvchimga javob bermadim tanlov huquqi sizniki o'zingiz tanlang dedim siz nima aytsangiz man o'sha yo'nalishda ketaman manga yordam bering dedi man aytdim man siz uchun tanlolmayman nimaga qiziqsangiz o'shanga boring uchalasiga ham qiziqaman lekin uchalasida olmayman. bitta yo'lni tanlashim kerak bo'lmasam tanlang siz aytingchi qaysi hayot yo'lini tanlasam men o'sha hayot yo'lida oxirigacha ketaman deb hech qaysi hayot yo'lida inson oxirigacha keta olmaydi, toki ulg'aymasa qachonki ulg'aysagina oddiy murabbiylikdan ham oxiriga boradi nega insonlar davlat ishida ishlaydigan insonlar yillar mobaynida ishlashgan buni sababini bilasizmi ular qiziqishgan xohlashgan ishlashgan chunki ularda ulg'ayish bo'lgan ya'ni oddiy ishchi direktor lavozimiga ko'tarila olgan ya'ni ulg'ayish bo'lgan intilish bo'lgan u inson intilgan o'sgan rivojlangan yaxshi ishlagan insonlarga oldin rag'barlantirish pullari berilgan ularga ko'proq iltifotlar berilgan nima uchun ular tezroq ulg'ayishga harakat qilishi uchun o'sha holatlarda ishlagan odamlar o'sha ishda qolib ketgan u o'sha ishdan pensiyaga chiqishgan nega deganda ularda qiziqish bo'lgan harakat bo'lgan qachonki qiziqish bo'lmasa harakat bo'lmasa u holda to'xtaydi to'xtagandan keyin oldingi intilish bo'lmaydi o'sish bo'lmaydi va o'sha vaqtda u odam yo'lini topa olmay qoladi har bir insonda tanlagan sohasida ulg'ayish bo'lishi kerak o'sish bo'lishi kerak o'zi umuman bu dunyoda hamma narsa hattoki biz ham tug'ilganda kichkina bola keyin katta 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 bo'lib o'sib ulg'ayamiz o'shanisi bilan hayot qiziq kichkinaligimizda katta bo'lishni xohlaymiz kattaligimizda qaytib kichkina bo'lib qolishni xohlaymiz ya'ni ulg'ayish o'sish rivojlanishni xohlaymiz xuddi shunday tanlagan kasbda ham qachonki siz rivojlansangiz ulg'aysangiz oldinga -e qarab intilsangizgina -e sizda ishtiyoq uyg'onadi qiziqish uyg'onadi har bir pog'onani ko'tarilganingizda ich ichingizdagi xursandchiligingiz yana bir marta tanlagan yo'lingiz haqiqat sizni yo'lingiz ekanligi to'g'ri yo'lingiz ekanligiga amin bo'lganingizda mana shu meni yo'lim ekan deysiz bu narsaga amin bo'lishingiz uchun o'sha qandoy aytsam ekan lazzatmi o'sha bir pog'ona ulg'aygandagi lazzatni his qilish kerak yana bitta pog'ona ulg'ayganda yana o'sha rag'barlantirishni his qilish kerak o'shanda bu pog'ona tugamaydi xuddi shunday koko shanel oddiy tikuvchi bo'lgan to'g'rimi oddiy tikuvchidan keyin u o'zini tikuvchixonasini ochishni istagan ya'ni ulg'aygan xonadan keyin o'zini magazinini ochishni istagan bu ham ulg'ayish tashqaridan qaraganda bitta tikuvchi lekin ichkariga kirsangiz u qancha ulg'aygan uning mashaqqatlarini aytmaysizmi uni mashaqqatlarini aytmaysizmi ya'ni u qiziqish bilan ulg'ayishni birgalikda olib ketgan o'sha uchun u o'sha joyda qolgan chunki u ulg'ayganida har bitta bosib o'tgan pog'onasidagi lazzatni his qilgan rag'batlantirishni his qilgan tushunyapsizmi ishongan ishonganligi uchun u ulg'aygan men kecha tabib edim to'g'rimi bugun men o'qituvchiman o'zimni maktabim bor ertaga o'zimni olamim bo'ladi ya'ni men 10 qadam oldinni ko'zlab harakat qilyapman bu holda hech qayeqa chekinish bo'lmaydi qiziqish yo'qolmaydi ya'ni men har bir qadam qo'yganimda yana 99 ta qadam qolibdi deyman yana bitta qadam qo'yganimda yana 98 ta qadam qolibdi deyman yana 96 ta, 95 ta. bu xuddiki inson poygada marraga yetib kelganda qanaqa zavqlanadi ana o'shanaqa hayot qiziq bo'lib qoladi mana shu qiziqish qachon yo'qoladi to'xtasa yo'qoladi inson qachon to'xtaydi qachonki erinsa erinchoqlik bu umuman mumkin emas narsa ulg'ayishni istagan inson erinchoqlikni shundoq qopga tiqib biron yoqqa otiyborishi kerak chunki to'xtadimi mazmuni yo'qoladi ma'no yo'qoladi to'xtashni ham vaqti bor o'ziga aytish kerak men o'zimga aytaman Men hozir harakat qilaman lekin bir oydan keyin borib bir oy yoqqa 3 kun dam olib kelaman va tanlagan joyimni yaxshisini tanlayman tabiiyki arzon emas joyni tanlayman nimaga o'sha arzon emas joy uchun men oldin harakat qilishim kerak to'g'rimi ya'ni men o'zimni rag'barlantiraman va o'sha rag'barlantirgan joyimda man bilamanki o'sha narsaga erishishim uchun man hozir qadam tashlashim kerak bugun ertaga o'sha joyda bo'lishim uchun o'sha uchun men bugun qadam tashlayman ulg'ayaman va ertaga o'sha joyga borganimda o'zimni o'sha joyga munosib ekanligimni tan olaman mana shu lazzat o'sha joyda yotib dam olganingizda o'sha boshqa shaharlarni boshqa joylarda aylanib yurganingizda haqiqatdan ham o'zingiz harakat qilib o'sha narsaga loyiqligingizni tan olasiz shu yerda bitta savol tan olishdan avval his etish kerakmi to'ppa to'g'ri siz hisni harakat qilayotganda sezishni boshlaysiz ya'ni siz o'ylashni boshlaysiz o'sha joy haqida tasavvur qilishni boshlaysiz orzu qilasiz tushunyapsizmi o'sha zahoti ichki hissiyotingiz ko'tariladi va kerak bo'lsa qiyinchiliklarni yengish osonroq bo'ladi hozir men turaman hozir dangasalik qilmayman bugun turaman harakat qilaman lekin ertaga mana shu yerda dam olaman tushundingizmi qachon ketamiz dam olishga hozir ishlayman oy oxirida dam olamiz shuning uchun o'z yo'lini topa olmaydigan insonlar o'sha yo'lidagi zavqni sezishsin o'sha yo'lidagi ulg'ayishni sezishsin o'zini ulg'ayishi uchun qadam tashlashsin ulg'ayish deganda o'sish ma'nosida gapiryapsizmi man? to'ppa to'g'ri o'sish ma'nosida gapiryapman nega deganda inson o'sishi uchun harakat qilishi kerak harakat qilganda u insonda o'sish ulg'ayish bo'ladi to'g'rimi kichkinagina koko shanel oddiy tikuvchi undan keyin o'zini tikuvchixonasi bo'lgan undan keyin magazini bo'lgan ana endichi mana undan keyin fabrikasi bo'lgan fabrikasi bo'lgan va hozirgi kunga qadar koko shanel butun dunyoda brend hisoblanadi ana bu yo'l oson bo'lmagan lekin bu yo'l koko shanelni bugungi kunda butun dunyoga tanitdi koko shanelni koko shanel qildi to'g'rimi xuddi shunga o'xshab barcha barcha odamlar hayotda o'z yo'lini topgandan keyin dangasalik qilmasdan o'sha yo'lini oxirini ko'rish kerak ya'ni men hozirgi yo'limni oxirini bilaman va o'sha oxiriga qarab intilaman o'sha o'qituvchi o'zini direktor lavozimida ko'rishi kerak yoqadiku unga o'qituvchilik to'g'rimi direktor lavozimida ko'rsa u o'shanga qarab intiladi harakat qiladi vaholanki direktor bo'ladi men ham o'zimni media magnat holatida ko'raman albatta ko'ring albatta ko'ring o'sha maqsadni qo'ying maqsadingiz katta bo'lsin o'shanda yo'l qiziq bo'ladi tushunyapsizmi ma? maqsadni katta qo'ying qo'rqmang ishoning maqsadga erisha olishingizga ishoning va yo'l o'zidan o'zi uzad chiqadi yo'lni topasizda va o'sha yo'l sizni ulg'ayishga olib keladi o'sishga olib keladi tushunyapsizmi agar bugun erisha olmasangiz ertaga albatta erishasiz o'tgan bir ko'rsatuvlarimizda siz bilan bill geyts haqida gapirgan edik mana bugun biz siz bilan koko shanel haqida gapiryapmiz asta asta qadam tashlash ham qadam tashlashga kiradi bilasizmi bir maqol bor rus tilida man hozir o'zbek tilida tushuntirishga harakat qilaman maqsadingni orzu qil maqsadingga qarab harakat qil harakat qilolmasang maqsadingga qarab yot hech bo'lmasam <laughs> ruslarni maqolimi <kalama. gülüyor> bu ruslarni maqoli hech bo'lmasam deydi maqsadingga qarab yotgin o'sha şey yo'lga qarab deydi balkim birortasi ketayotgan bo'lsa seni ham olib ketar degan maqsadda aytishadi shuning uchun maqsadni katta qo'yinglar maqsadni tasavvur qilinglar sizni hayotda yo'lingizni topolmaganligingizni sababi bitta maqsadga erishdingiz erishdingizda to'xtab qoldingiz institutni tugatdingiz o'qituvchi bo'ldingiz bo'ldi maqsadimga erishdim maqsad har kuni qo'yilishi kerak yangidan yangi maqsad qo'yilishi kerak kattadan katta maqsad qo'yilishi kerak maqsad ko'tarilib bitta maqsadga erishdikmi ikkinchisini qo'yish kerak ikkinchisi kattaroq bo'lishi kerak bunga erishdikmi uchinchisini qo'yish kerak to'rtinchisini qo'yish kerak xuddi shunday maktab o'quvchisi katta ok bo'lguncha o'qituvchi bo'laman deydi bu maqsad o'qituvchi ok bo'lish so, uchun harakat qiladi institutga kiradi to'rt yil besh yil o'qiydi o'qituvchi ok bo'lib keladi maqsadimga erishdim deydida de, to'xtaydi nega to'xtamang davom etish kerak davom eting mana shu to'xtashni sababi taliya yosh bilan <laughs> bog'liq deb o'ylashadida ko'pchilik ammo mani nazarimda to'xtamaslik kerak to hayot shami so'nguncha inson o'sha harakatdan demak qiziqishdan to'xtamasligi kerak to'ppa to'g'ri man sizga hayotiy misolimni aytaman mani onam taniysiz onamni ko'rgansiz mani onam ajoyib insonlar ajoyib insonlar mana oxirgi vaqtga kelib onam to'xtashga harakat qilyaptilar to'xtagilar qaridim ha to'xtagilari kelyapti sababi endi ozgina deydilar dam olay deydilar man aytaman dam oling dam oling qayeqrqa borib dam olmoqchisiz boring dam oling keling yana ishlang chunki chet eldan bilaman mani qaynotam rahmatli butun umri ishlagan ishdan qolgan pensiyaga chiqqandan keyin kuchdan ham qoldi qarilikni tan oldi aytmoqchimanki inson to'xtamaslik kerak qarilik bu yo'q narsa qarilik bu yo'q narsa bu bizni fikr hayolimiz isroilda yetmishga kirgan ham saksonga kirgan ham dengizni bo'yida yugurib yuradi qabul qilgisi kelmaydi qarilikni nega qabul qilaman man deydi qachon vaqti kelsa bitta uxlab ketaman deydi lekin hozir tirik ekanman harakat qilaman deydi tushunyapsizmi bu ham zavq beradi ham ulg'ayish beradi ham xohlagan narsasini qila oladi ya'ni o'sha xohlagan narsasini qilish uchun mablag'i ham bo'ladi xuddi shunday aytamanki inson <imle> to'xtamasligi kerak qarilikni tan oldimi qancha dam ola oladi inson bir hafta dam oladi ikki hafta dam oladi bir oy dam oladi keyin zerikadi chunki ish <imle> qilmasdan <imle> <imle> o'tirishni o'zi ham bo'lmaydi ong ishlash kerak ong to'xtasa har xil bo'lar bo'lmag'ur fikrlarni o'ylashni boshlaydi va bo'lar bo'lmag'ur narsalarni yaratishni boshlaydi ongida ong yaratadi chunki dam olyapti bugun kino ko'radi ertaga serial ko'radi indinga qo'shnini kelini ketib qolganini eshitadi undan keyin palonchini o'g'li yaxshi emas yo'lga kirib ketganini eshitadi ya'ni ong ha hamma negativ informatsiyalarni yig'ib yuradi uni vaqti ko'pku uni vaqti ko'p u dam olyapti yig'ib yurganini natijasida inson qariydi ong mushak qancha ko'p harakat qilsa shuncha yosh bo'ladi harakat qilmay qolsa qarishni boshlaydi shuning uchun chet eldagi yoshi kattalar ham harakatdan qolmaydi a bizdagilarchi ellik yoshda man qariman de tamg'ani oladi uyda o'tirib oladi ong harakatdan qoladi harakatdan qolgandan keyin atrofida bo'ladigan narsalarni negativ narsalarni ya'ni palonchini kelini ketib qolibdi palon teleserialni palonda mana bunaqa yaxshi emas narsa bo'libdi hozir teleseriallar rosa boy dramaga yaxshi emas dramaga boy undan keyin palonchi qizi palon yoqda aylanib yuribdi ekan bu har xil gap so'zlar ong xuddi po'kakka o'xshab ichiga yig'adi u bo'shku vaqti ko'p buni harakat qilmayapti kerakli narsa bilan shug'ullanmagandan keyin ana shu atrofdagi negativ narsalarni ichiga yig'ishni boshlaydi va yig'adi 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 ong hamma kirgan narsani tasavvurga aylantiradi ya'ni tasavvur qilishni boshlaydi biz besh marta qaytargan gapimiz bizni tasavvurimizga muhrlanadi tasavvur qilishni boshlaydi va bu negativlar hammasi negativ tasavvurlar hammasi insonni qaritadi insonni inson emas insonni negativ qaritadi va bu negativ ongni ishlamasligidan kelib chiqadi chunki ong bekorchi u bir narsa qilish kerak o'sha atrofdagi negativni yig'adi u harakat qilishi kerakku salomatsizliklarni ham keltirib chiqazadimi albatta ishsiz ong vaqti ko'p yaxshi emas narsalarni o'ylashni boshlaydi negativ o'y hayollarni o'ylashni boshlaydi va o'sha yerqa sho'ng'ib ketadi sho'ng'ib ketgandan keyin tabiiyki negativ o'y hayollarimiz fikrlarimiz bizni asabga olib keladi asab esa insonni sog'lomsizlikka olib keladi bilasizmi bir xil insonlar bor man bir qo'shnimdan taniyman haligi qo'shnisini kelini ketib qolsa bu man tanigan inson siqilib o'tiradi e assalomu alaykum xola nimaga siqilib o'tiribsiz desam ha anovi qo'shnimni kelini ketib qolibdi siz siz siqilyapsizmi uni kelini ketib qolsa siz nega siqilyapsiz ha endi yaxshi edi u edi bu edi balki rahmi kelayotgandir ichi achir to'g'ri rahmi kelayotgandir ichi achiyotgandir lekin nima foyda olyapti shu yerda tana foyda olyaptimi tana siqilyapti tana qayg'uryapti qayg'u foyda emas siqilish bu kasallik sog'lomsizlik stressga olib kelyapti nega nega bu kampirni yana saхar bor kerakmi bu kampirda ongi bo'sh qoldi bekorchi bekorchi ana endi o'zini oilasida tinchlik farzandlari kelinlari hammasi joy joyida bekorchi qo'shnini keliniga siqilib o'tirib saqrini oshiryapti tushunyapsizmi chunki u ong bekorchi ongni bekor qoldirib bo'lmaydi ongni bekor qoldirmaslik uchun nimalar qilish kerak sevgan narsangizni qiling intiling katta maqsad qo'ying va maqsadingizga qarab boring media magnatmi maqsadingiz uni har kuni ko'ring tasavvur qiling o'zingizga 10 marta qaytaring men yaqin 10 yilni ichida media magnat bo'laman men yaqin 5 yilni ichida media magnat bo'laman hozirgi so'zingiz sizni ertangizni yaratadi hozirgi so'zingiz qalbingizda ishonch uyg'otadi va sizni ertangiz yaqin bo'ladi ertaga media magnat bo'lgandan keyin ham to'xtamang undan keyingini ko'zlang keyingi yana ham uzoq bo'lsin yana ham katta bo'lsin o'shanda saksonga kirsangiz ham hali murodimga yetmadim to'xtanglar deysiz hali maqsadimga yetmadim hali yana bor deysiz farzandlaringiz oldingizga kelib bo'ldi endi dam oling desa yo'q hali yana maqsadlarim bor deysiz o'shanda oy negativ o'y hayollarni qo'shnini kelinini o'ylashga vaqt qolmaydi to'g'ri <laughs> <laughs> xudo xohlasa tushundingizmi ma? maqsad katta qo'yilsin va intiling maqsadingizga albatta maqsadlaringiz o'z rivojini topadi va o'z yo'lini topa olmaydigan insonlar ham hayotda katta maqsad qo'ysa maqsadiga qarab intilsa albatta ular ham murodiga yetadi chunki kechagi o'quvchi o'qituvchilikni orzu qilgan o'qituvchi bo'ldiku nega to'xtadi nega davom etmadi davom etganda balkim direktor bo'lar edi xuddi shunday hech qachon to'xtamanglar bu dunyoga ulg'ayish uchun kelganmiz o'sish uchun kelganmiz chunki haqiqatdan tabiat qonuni ham shuda o'sish yoshlikda tug'ilamiz kichkina uch kilolik go'sht bo'lib keyin mana katta bo'lamiz to'xtadikmi qarichilikni qabul qilamizda orqaga qarab qaytishni boshlaymiz to'xtamasak balkim tana tabiat balkim tana qay bir tarzda qari bo'lar lekin ruh qalb yosh bo'ladi oldinga qarab intiladi bu insonlarni chet elda yoshini yo'qotgan insonlar deb ataladi ular haqiqatdan ham yoshini yo'qotgan taliya maroqli suhbatingiz uchun ming bora tashakkur <laughs> keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha rahmat nodira opa sog' bo'ling sog' bo'ling azizlar ortv telekanalini kuzatishda işte davom eting siz bilan kelajak insonlari ko'rsatuvi